bismillahi rohmanir rohim assalomu alaykum tajribali ustalar kanalini obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar hozir sizlarga qisqacha bo'lsa ham shu md eshik deraza haqida ozgina ma'lumot beraman o'zimizni xonadonimizga qo'yib ketishdi usta akalarimiz bu manzilimiz farg'ona viloyati rishton tumanidagi narxlar bo'lyapti ho'p bu eshik derazalarimizni mana shu holati mana bitgan holatio eshigimizni bitgan holati bir million bir yuz ming so'm bo'ldi mana shu holati chaspaklari bilan oynalari bilan bitish holati bir million bir yuz ming so'm zamoklarigacha ho'p derazamizga keladigan bo'lsak derazamizni bitish narxi olti yuz ming so'm bo'ldi oynasi bilan olti yuz ming so'mga mana shu holatga keldi chiroyli qilib o'rnatishni berdi inomjon akamiz ho'p bu usta akamiz farg'ona viloyati rishton tumanining chek nasriddinidan usta akamiz inomjon akamiz xuddo xohlasa qo'ng'iroq qilaverasizlar vodiy bo'ylab xizmat ko'rsatishaveradi chiroyli qilib xohlagan dizaynlarinizda rangini ham farqi yo'q xohlagan ranglaringizda chiroyli qilib berishaveradi mdf materiallarini ham siz xohlagan qalinlikda qilib berishaveradi puli yengilidan ham puli qimmatdan ham bor o'sha yupqa qalin qanaqa material ishlatishiga bog'liq ustakanmiz shunga qarab narx o'zgaradi hozir shu ko'rib turganlaring derazasi olti yuz ming so'mga bitta eshigi bir million bir yuz ming so'mdan bo'ldi bir dona eshik xudo xohlasa qo'ng'iroq qilaverasizlar inshaalloh men qisqacha ma'lumot beryapman o'zimizni xonadonimizda bo'lgani uchun usta akalarimiz ishini ozgina bo'lsa ham yoritib qo'yyapman xudo xohlasa qo'ng'iroq qilsalaring borib o'lchab chiroyli qilib berishadi usta akalarimiz inshaolloh undan tashqari mebellar ham zakaz qilsalaring bo'laveradi mebel qiladigan o'zini shogirdlari ham bor ekan bizda xudo xohlasa zinalar yog'ochdan zinalar ham qilib berishadi chiroyli qilishib ishlashlarini ham bitta ko'rsatib qo'yamiz yoqilishlari ham yaxshi sifatli замоklarni qo'yishgan xudo xohlasa qo'ng'iroq qilaverasizlar kanalimizni qo'llab quvvatlab laykeni bosib obuna bo'lib qo'ysangiz juda yam xursand bo'lardik hozir qisqa bo'lsa ham ma'lumot berdim ustakalarimizni o'zlari yo'qligi uchun o'ziz oz bo'lsa ma'lumot berib aytib qo'yvering deyishganiga e men qisqacha bo'lsa ham ma'lumot berib o'tyapman laykni like bosib qo'yasizlar pоддержка qilib qo'yasizlar